Дастырымызда вам етеді. Хабарингіз бор, республикамызды соңгі күнлерді коронавирус білян хасталанганлар соны орты бормоқты. Пойтақтымыздагі Йошлик спорт аренасыда коронавирус кесалігі кечалінген беморларны текшіру ва тахлилден өткезіш үчін махсус тақсымлаш маркезі яны қайта тәшкіл етілді. Хош, маркезді ахвал қандай, беморларге қандай тіббі ярдам көрсетілмоқты. Хамкесбіміз жарайоллар білян қызықты, хазыр шоқсусты. Mutaxassislar fikricha koronavirus katta viruslar oilasidan biri hisoblanadi. Ushbu virus odamlarda oddiy yallig'lanishdan tortib pnevmoniya bilan kechadigan og'ir o'tkir respirator sindromini ham chaqirmoqda. Mazkur tojdor virus asosan nafas yo'llarini shikastlashidan ham xabardormiz. Ammo shularni bila turib oxirgi paytda karantin qoidalarini unutdik, loqayt bo'ldik. Natijada yana shifoxonalar kasallar bilan to'lmoqda. Qabul bo'limi taqsimlash markazining asosiy qismi hisoblanadi. Aynan shu yerning o'zida bemorlar kasallik darajasiga qarab saralanadi. Asosiy ish mana shu yerda bajariladi. Birinchi navbatda bemor qabul qilindi. Qabul qilingandan keyin bemorning parametrlari, ya'ni qon bosimi, tana harorati o'lchanib, bo'limlarga ajratiladi. Yosh kategoriyasidan oladigan bo'lsak, 35-40 atrofidagi yoshlarda ko'proq uchrayapti. Asosan yuqori tana haroratining ko'tarilishi, ich ketish, kuchli bosh og'rig'i, holsizlik, darmonsizlik kabi simptomlarimiz ham kuzatilyapti. Ahvolim og'ir. Og'ir edi. Og'ir bo'lib keldim juda. Bugun nechinchi kun? Bugun 5-chi kun. Xudoga shukr, yaxshiman. Kapelnitsa, dori, hammasi yetarli. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Kelganimizdan shunaqa shirin so'zlik bilan kutib olishdi. Kelgan zahotimiz muolajalar boshlandi, ukol, tabletka. Har 10 minutda kirib havo olib o'lchab, kerak bo'lsa kislorod, kerak bo'lsa dori-darmon, hamma narsa yetarli. Endi ichkaridagi ahvol bilan tanishamiz. Tibbiy xodimlarning sa'y-harakati bilan shu joyning o'zidan ko'plar sog'ayib uylarga qaytishmoqda. Ammo jonlantirish bo'limida hali hamon og'ir ahvoldagi bemorlar bor. Mana bu kasalimiz hozirgi kunda o'zi 8-chi kuni bizga tushgan, ahvollarida ozgina og'irlash bo'lganligi, ringin jarayonlarda, slinkalarda jarayonni kuchayganligi sababli reanimatsiya bo'limiga nafas yetishmovchiligi bilan o'tkazilgan. Hozirgi kunda kelgandan keyin kerakli barcha muolajalar tayinlandi. Ushbu muolajalardan keyin bemorimiz ahvolida dinamikada o'zgarish bo'ldi. Shunday holatga tushib qolmaslik uchun harakat qilish kerak. Kam-kamdan tez-tez ovqatlanib, ko'proq suyuqlik ichish kerak, himoya vositalarini foydalanish kerak. Mutaxassislar aytishicha, kasallik bu yil ancha yoshargan. Markazda oilaviy davolanayotganlar bor. Men kasalman deb o'ylamadim. Men shamollaganman, oddiy shamollashman deb o'yladim. Uyda davolanib yurdim, oddiy shahardonga antibiotiklar ichayotdim. Shundan bar ahvolim yomonlashdi. Nimalar? Ovqat yemay qoldim, hid sezmay qoldim, tam sezmay qoldim. Keyin og'irlashgandan keyin bolnitsaga keldim. O'g'lim bilan masalan shu yerda yotibman, o'g'lim ham hozir yaxshi. Birinchi yo'tal qichishdi, keyin etim qashib, ustun chiqdi. Keyin bilagim yo'qdi akamni. Hozir 3 ta ko'p yotibsizlarmi? Oyman bor-da. Oilaviy yotibsizlarmi? 5 kunda o'zim keldim, hozir ahvolim yaxshi. Demak, virus bilan kurasha olgan, shifokorlar bergan maslahatlarga to'la rioya qilgan bemorlargina bu kasallikdan forig' bo'lib, yana oddiy hayotga qaytmoqdilar. Lobar Mirsoatova, Rahmatilla Qudratov, yoshlar.